Сорумыз давом етеді. Джори илинг 1 октябрдан башлап, махалли хамда хориджий тадбиркорлар қиматы 200 миллиард сом миқдоридан ошадиган инвестиция лойихаларини амалга оширишда зарур ташқи муҳандислик коммуникация тармоқлари билан давлат томонидан таъминланади. Bu boradagi tegishli vazifalar mamlakatimiz rahbarining investitsiya loyihalarini tashqi infratuzilma bilan ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida belgilab berildi. Hujjatdan o'rin olgan chora-tadbirlar xususida hozirgi sharhimizda batafsil so'z boradi. Prezidentimizning investitsiya loyihalarini tashqi infratuzilma bilan ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori mamlakatimiz tadbirkorlari bilan yangi formatda o'tkazilgan muloqotda bildirilgan takliflarni inobatga olgan holda qabul qilindi. Mazkur hujjat xorijiy hamda mahalliy investorlar ishtirokidagi investitsiya loyihalarining tashqi muhandislik kommunikatsiya tarmoqlariga ulanishi uchun keng sharoitlar yaratishga qaratilgan. Hozirda tadbirkorlarga qiymati 50 million dollardan oshadigan va xorijiy investorning ulushi kamida 50% bo'lgan investitsiya loyihalarini tashqi infratuzilma bilan ta'minlash davlat tomonidan amalga oshiriladi va moliyalashtiriladi. Mazkur tartib asosida 2020-2021 yillarda 7 ta loyihaga 131.3 milliard so'm, jumladan 2020 yilda 2 ta tadbirkorga 44 milliard so'm, 2021 yilda 5 ta tadbirkorga 87.3 milliard so'm mablag' ajratilgan. Qiymati 50 million dollardan yuqori bo'lgan va kamida 50% to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investorlarni o'z mablag'lari bo'lgan investitsiya loyihalariga, ishlab chiqarish investitsiya loyihalariga tashqi muhandislik kommunikatsiyalarini davlat hisobidan amalga oshirilib kelmoqda edi. Ushbu qaror mahalliy va xorijiy investorlarimizga qo'shimcha imkoniyatlar yaratmoqda. Mahalliy tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashi, mahalliy tadbirkorlar motivatsiya bilan ishlashi, ko'p-ko'p yirik loyihalarni amalga oshirayotgani ko'rinsa, ular shu mamlakatga katta ishonch keltiradi. Chunki mahalliy tadbirkor bor degani bozor bor degani, ishlab chiqarish bor degani. Ushbu qarorning asosiy mohiyati shundaki, mahalliy investitsiya bilan xorijiy investitsiya teng sharoitda yaratib berildi. Bir xil sharoit yaratishli bilan birgalikda birinchidan qo'shimcha ish o'rinlarining yaratilishi va aholini o'sha hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishga turtki beradi. Qarorga binoan 2021 yil 1 oktyabrdan boshlab mahalliy hamda xorijiy tadbirkorlar qiymati 200 milliard so'm miqdoridan oshadigan investitsiya loyihalarini amalga oshirishda zarur tashqi muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari bilan davlat tomonidan ta'minlanadi. Misol uchun bir nechta yoki bitta yirik tadbirkorlarimiz qiymati 200 milliarddan yuqori bo'lgan investitsiya loyihalarini amalga oshirishga ishonch bildiradi. Chunki ular biladiki, har bir loyihani amalga oshirayotganda tashqi kommunikatsiya kerak. Suv, gaz, kanalizatsiya, elektr energiya, yo'l har doim kerak bo'ladigan omil hisoblanadi. Bu esa qo'shimcha xarajat hisoblanardi. Misol uchun, agarda shahardan uzoqroqda bo'lgan yoki qishloq joylarda bo'ladigan loyihalar amalga oshiriladigan bo'lsa, ularga har doim tashqi muhandislik kommunikatsiyasini tortish muammo bo'lgan. Endilikda esa tadbirkorlarimizga yana qo'shimcha imtiyozlar yaratildi. Ular endi bemalol, astoydil motivatsiyaga ega bo'ldi yirik-yirik loyihalarni amalga oshirishga. Bizning korxonamiz 2017 yilda Kogon tumanida tashkil topgan bo'lib, hozirgi kunda ushbu korxonada 1 va 2 qatlamli turli xil hajmdagi gofra quvurlarni ishlab chiqarmoqda. Bu korxonamizda 100dan ortiq ishchi o'rni yaratilgan bo'lib, bu loyihaning qiymati 15 million AQSh dollari hisoblanadi. Bundan tashqari, bu korxonamizda qiymati 25 million AQSh dollari bo'lgan tayyor metal mahsulotlarini ishlab chiqarish zavodini ishga tushirish arafasida turibdi. Ushbu zavodda yana qo'shimcha 100 ta ish o'rni yaratiladi. Hurmatli prezidentimizning 2021 yil 20 avgust kuni tadbirkorlar bilan o'tkazgan ochiq muloqotlardan so'ng imzolangan investitsiya loyihalarini tashqi infratuzilma bilan ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorlaridan keyin biz mana shu zavodimizdagi tashqi infratuzilma loyihalari bilan bog'liq bo'lgan muammolar ijobiy hal bo'ladigan bo'ldi. Biz tadbirkorlarga bu juda katta yangilik bo'lib, bu uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Tashqi muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari bilan davlat tomonidan ta'minlashni moliyalashtirish manbalari quyidagicha bo'ladi. Kirish avtomobil yo'llari hamda ichimlik va oqova suv tarmoqlarini qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ishlari bo'yicha 90% O'zbekiston Respublikasi ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish dasturi mablag'lari.
10% Qoraqalpog'iston Respublikasi byudjeti, viloyatlar va Toshkent shahar mahalliy byudjetining qo'shimcha manbalari hisobidan. Elektr energiyasi va gaz tarmog'ini qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ishlari bo'yicha respublika byudjeti mablag'lari hisobidan ta'minotchi korxonalarga 5% stavkada 3 yil muddatda qaytarish sharti bilan ajratiladigan byudjet sudasi mablag'lari, aloqa tarmoqlarini qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ishlari ta'minotchi korxonalar va tadbirkorlarning o'z mablag'lari hisobidan amalga oshiriladi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra qiymati 200 milliard so'mdan yuqori bo'lgan 2021-2022 yillarda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan investitsiya loyihalari soni 295 dana. Ularning qiymati esa 189 trillion 434 milliard so'mni tashkil etadi. Shundan qiymati 61 trillion 30 milliard so'mlik loyihalarni infratuzilma bilan ta'minlash talab etiladi. Buning uchun 761 milliard so'm xarajat qilinadi. Ushbu qaror bilan Investitsiya vazirligi, Moliya vazirligi bilan va boshqa mutasaddi tashkilotlar bilan har bitta hududda, har bitta tumanlar hududlar kesimida amalga oshirilayotgan investitsiya loyihalarining inventarizatsiyasi qilinadi. Ularning inventarizatsiya natijasiga ko'ra investitsiya loyihasi bo'yicha bizga elektr energiya qancha mablag' kerak, gaz ta'minotiga qancha mablag' kerak, bundan tashqari ichki avtomobil yo'llari va ichimlik suvlari qancha mablag' talab o'rganiladi. Mana shu o'rganib chiqish natijasiga ko'ra buni tasdiqlash uchun Vazirlar Mahkamasiga kiritib tasdiqlanadi va 1-oktyabrdan boshlab belgilangan tartibda shu moliyalashtirish ishlari amalga oshiriladi. 2021 yil yakuniga qadar ishga tushiriladigan qiymati 9 trillion 686 milliard so'mlik 23 ta loyiha infratuzilmasi uchun jami 139,5 milliard so'm jumladan 73 kilometr elektr tarmoqlari barpo etish uchun jami 68,5 milliard so'm, 55 kilometr gaz quvurlarini qurish uchun 31 milliard so'm, 46 kilometr suv tarmoqlari hamda 15 kilometr kanalizatsiya tarmoqlarini barpo etish uchun 22,3 milliard so'm, 33 kilometr avtomobil yo'llari bilan ta'minlash uchun 17,4 milliard so'm mablag' talab etiladi. 2021 yilda ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish dasturida loyihalarni infratuzilma bilan ta'minlash xarajatlari uchun 146 milliard so'm ko'zda tutilgan. Ushbu qaror qabul qilinishi hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishga turtki beradigan investitsion loyihalarda tatbiq etiladi. Ya'ni bu nima degani? Agarda investitsion loyihada muayyan bir ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishga turtki beradigan bo'lsa, ya'ni ishchi o'rinlar sonini yaratsa, qo'shimcha qiymat yaratsa va o'sha hududda soliqlar va boshqa tushumlarni ko'paytirishga byudjetga hissasini qo'shadigan bo'lsa, bu investitsiya loyihasiga tatbiq etiladi. Elektr energiyasidagi uzilishlar ko'pchilik tadbirkorlarimizni bezovta qilayotgani ayn haqiqat. Bu masala bo'yicha har bir tuman, shahar va mahalla kesimida alohida dasturlar amalga oshirilmoqda. Masalan, joriy yil 1-noyabrgacha 4000 ta transformatorni almashtirish, 35 ta podstantsiya, 15 ming kilometr elektr tarmoqlarini yangilash ishlari yakuniga yetkaziladi. Shuningdek, mazkur qarorga binoan qiymati 200 milliard so'm miqdoridan oshadigan investitsiya loyihalari doirasida byudjet sudasi mablag'lari elektr energiyasi tarmoqlarini qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ishlari uchun hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati va O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatlariga, tabiiy gaz tarmoqlarini qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ishlari uchun O'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati va Hududgaz ta'minot aksiyadorlik jamiyatlariga ajratiladi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 2022 yilda ishga tushiriladigan qiymati 51 trillion 344 milliard so'mlik 81 ta loyiha infratuzilmasi uchun jami 622,7 milliard so'm mablag' sarflanadi. Mazkur qaror tadbirkorlar uchun yangi imkoniyat va imtiyozlar yaratadi. Shu bilan birga tadbirkorlarning mamlakatimiz iqtisodiyotini mustahkamlashdagi ishtirokini yanada kengaytirishi bilan ahamiyatlidir.